Halibaxon, qizim, sochim tarab qo'yasanmi? Voy, ana молодец. A bu nimaga bu? Buni nima qiladi buni, bolam? Va og'ziga solmaydi. Kel, man sochingni tarab qo'yaman, qizim. Kel. Voy, ana chiroyli qizim. Bitta oynaga qarab kelgin. Aha. Qizim. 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 Voy, voy. U sochimni fenlab qo'yasanmi? Bu nima qiladi bu, qizim? Sochini u qiladimi? Ha, shunaqa qiladi, mana hamma narsani biladi. Endi-chi, hammaga, menga qara, hammaga assalomu alaykum qilib qo'ygan. Bo'l tez. Hammaga assalomu alaykum qilib qo'ygan. Ana, ana sizlarga. Ana go'zallik saloni qizimda bugun.